Barbaroning karvonsaroyi. Sizdan ugina, bizdan bugina. Vito, bu Genri, muammo bor. Qanaqa muammo? Eddi hozirgina oldimda edi. Carlo kelishuv haqida bilib qolgan va o'z ulushi uchun Eddini jo'natgan. A, qancha? 60. Jin ursin, buncha ko'p. Nima qilamiz? Bilmadim. Endi Brunoga qaytarishga ham pul yetmaydi. Kel, bog'da ko'rishamiz. Telefonda gaplashadigan gap emas. Yaxshi, yo'lga chiqaman. Jo, ketamiz. Nima? Nima bo'ldi? Yura qol, Jo. Yo'lda aytaman. Yaxshi, ichkaridan qulflab olinglar qizlar. Vito bilan bizning ishimiz bor. Xo'sh, nima balo bo'lyapti? Yenri qo'ng'iroq qildi. Carlo kelishuvini bilib qolgan. Ah, la'nati. Bizni ham bilibdimi? Bilmadim. Mashinada gaplashamiz. Qayerga ketyapmiz? Lincoln Park. Genri bilan ko'rishamiz. Ha. Xo'p, u senga nima dedi? O'zi yaxshimikan? Ha, yaxshi. Lekin Carlo o'z ulushini olib ketgan. Jin ursin. Genri o'zi bu haqida boshida aytgandi. Ha, endi Brunoga qaytarishga ham pulimiz yetmaydi. Voy la'nati. Nima qilsak bo'lar ekan endi? Bilmadim. Boraylik-chi, nimadir o'ylab ko'rarmiz. Ha, Genri nimandir o'ylab topadi. Genri oxirgi paytlari o'zgarib qolgan, xuddi. Nima bu? Bu yerda nima balo bo'lyapti? Jin ursin, bu Genri. Uni qanday uryapti bular? Я захожу. Сразу расхотелось с тобой ссориться. Зря ты со мной смеешься. Давай, покажи. La'nati. Bunga qanday qo'li bor-da, Vito? Bu odamning ishi emas. Jin ursin. Kimning qo'lidan keladi bu? O'zing nima deb o'ylaysan? Jin ursin, Genri. Qaragan Vito, ko'zlaringga ishonyapsanmi? Va pullar ham yo'q. Jo, ketdik. Vaqt bo'ldi. Genri bilan politsiya shug'ullanadi. Ey, ey, anavi bizga qoradorini sotgan nusxa. Bu shunchaki vahshiylik. Otib tashlasa ham bo'lardi yaramaslar. Bu ahmoqlar esini yegan Vito. Ularni sog' qo'ymayman. Ya'ni nega bunday qildi bular? Bog'ni shundoqqina o'rtasida. Aytyapman-ku, bular esini yegan. Ularni tug'ilganiga pushaymon qildiraman. Men aytmoqchimanki, biz u yerda ular qanchaligini ham bilmaymiz. Ha, menga umuman farqi yo'q. Ey, Genri o'lib bo'ldi. Nima orqasidan ketmoqchimisan? Aql bilan ish qilish kerak, Jo. Menga umuman farqi yo'q. Asosiysi ularni hammasi o'lib ketish kerak, yaramaslar. Yaxshi, quloq sol. Ular ko'p bo'lishi aniq. Nima bo'pti? Qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. Biz esa 2 kishimiz xolos. Albatta Carloga telefon qilsak bo'ladi. Nima bo'layotganini aytsak, yigitlarni jo'natishi mumkin. Yaxshi, yaxshi, tushundim. Faqat kim bo'lsa o'shanga qaratib otmaslikka va'da ber. Aql bilan ish tutish kerak. Tushundingmi? Mana topdik uni. Yura qol. Pullarga cho'milmasdan oldin ishni bitiraylik. Shoshma, bizga yordam kerak bo'ladi. Garrini oldiga borsak bo'ladi, yoki hozirni o'zida ishni bitirsak ham. O'zing hal qil.
Ma'zur tutasiz, faqat klub a'zolari kirishi mumkin. A'zolik to'lovini qabul qilindi. Jinursun Jo, bir marta bo'lsa ham meni eshitasanmi? Ilojim yo'q. Ular Genriga nima qilganini ko'rding. Берегись, они сверху палят. Давай, Вита, быстрее! Не парни, на месте! Там, в окне! Это еще четверо! Как тебе это понравится? Да откуда же все эти уроды лезут? Что, где-то туннель до Китая? Ну ты снайпер, Вита! Судя по запаху, там кухня. Давай проверим. Яхше, баранчо узинг карвито. Сенге октегиш киен. Рахмат, хом семес. Эй, узинг акл блан ишту тамас дигендин кю. Патруни качаются. Где этот чертов мерзавец? Он наверняка где-то здесь. И дальше. Выходи и дерись, как мужчина! Еще двое и готов! Получи посылочку! Дай себе это тварь! Sekin, Vito. Qachondan beri shovqinni yoqtirmaydigan bo'lib qolding? Ular juda ko'p. Kel, ishni tinch va toza hal qilaylik. Так, ладно, ползём вот тут.
надо тебя. Bu oxirgisi edi. Ko'ryapsanmi? Unchalik yomon bo'lmayapti. Ha, lekin bizni tanib qolishsa va bu haqida Karlo bilib qolsa nima bo'ladi? Shuning uchun guvohlar bo'lmaydi. Pastda yana kimdir bor. Tayyor tur. Sen olding, ablah. Sizga nima kerak? O'zing nima deb o'ylaysan bizga nima kerakligini? Biz bilmoqchimiz. Nega do'stimizni o'ldirding? Va nega undagi pullarni olding? Menda boshqa chora yo'q edi. Do'stingiz ma'lumot yetkazuvchi bo'lgan. Sen nima deb aljirayapsan? Federal byurodagi bizni odamimizni aytishcha Genri Tomasino kelishuvimiz haqida ularga xabar bergan. Aldayapsan, yaramas. Sen Genri kalamush bo'lgan demoqchimisan? Ha, u kalamush edi. Jinursin. Bu bema'nilik. Ehtimol kelishuvdan keyin bizga ham nimadir bo'lsa, sen suvdan quruq chiqasan. Shundaymi, ha? Nima, biz tavakkal qilishimiz kerakmidi? O'z zavodimizni yo'q qilarmidik? Sizlardan qutulishga sabablar ko'p. Boshidan sizlar bilan muammolar bo'lgan. Yo'q, endi muammolaring ortda qoldi. Xo'sh, unda pullarimiz qani? Ular endi yo'q. Nima? Qani ular, la'nati, ayta olmayman. Agar hozir aytmasang, mana shu sarg'aygan miyangni sochib tashlayman. Agar men sizlarga aytsam, meni o'ldirishadi. Nimayam derdik, o'zing tanlading. Sen jinni bo'ldingmi? Nimani xohlaganding? Qo'yib yuborishnimi? Balki u gapirib qolarmidi? Yo'q, baribir hech nimani aytmasdi. Ulardan qo'rqardi. Ketdi gunda politsiya kelib qolmasdi. Endi ular bu yerni hali beri ochmasa kerak. Ozgina vaqtimiz bo'lganida hammasiga o't qo'yardi. Vita, idi shuda. Oh, jinursin. Qani Vito, qochamiz. Ular juda ko'p, tezroq mashina topish kerak. Вас понял. У нас потери! Валите, урода! Ясно. Яхше, тулдек. Описание: рост 6 футов, темные волосы, худощав. Uyumga tashlab qo'y, Vito. Ichmasam bo'lmaydi. Bu
Bu shunchaki omadsizlik, to'g'rimi? Ha, bu haqida gaplashishni xohlamayman. Uyimga tashlab qo'y. Yaxshi. Bu kelishuv shunchaki rasvo bo'ldi. Buni menga aytyapsanmi? Henri o'ldi. Pullar yo'qotildi. Qancha xitoyliklarni o'ldirdik? Agar ular Karloni odam ekanimizni bilsa, urush boshlanadi. Kunimiz bitdi. Ha, agar u biz ekanligimizni Karlo bilib qolsa, Henri rostdan ham sotqin bo'lsa-chi? Bo'lishi mumkin emas. Bunday dema. Avval pulni Brunoga yetkazaylik. Hech bo'lmasa shuni bitiraylik. Buguncha yetadi, ichib olishim kerak. Ertaga qo'ng'iroq qilaman, hal qilamiz. Yaxshi. Xo'p, ko'rishguncha. Va Vito, ehtiyot bo'l.